Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan ko'pchilik so'ragan sos retsepti bilan bo'lishaman. Idishimga chesnok, pomidor, ukrop, kashnich soldim. Ketidan bir qoshiq tomatni solamiz va shakar solamiz, tuz solamiz. Yana xohlagan ziravorlardan sosingiz bo'ladimi? Paprika soldim. Azgina yog' qo'shamiz va tomat sokidan solamiz va ketidan azgina suv sovuramiz. Va buni blender qo'yamiz. Yaxshilab blender qolishimiz kerak. Tayyorlayotgan sosimiz ko'p go'shtli taomlar bilan zo'r chiqishadi, ya'ni tabaka bilan yoki qozon qop yoniga qo'ysangiz ham bo'ladi va buni somsalar bilan ham yesangiz juda ham mazali bo'ladi. Azgina achchiq paprikadan qo'shib yorsangiz, men qo'shib yordim, yanada mazali bo'ladi. Achchiqqini sos, ya'ni sok desangiz ham bo'ladi, juda ham mazali bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar, hammaga yoqimli ishtaha.